Mehribon. Kulib olgan sizdayon, go'zalim siz ammajon deb yana ammajonlardan eshitamizmi? Darmonjon akamizdan eshitamiz. Assalomu alaykum davra qatnashchilar. Mana bugun og'amlar xonadonida, biyimlar xonadonida kelinimiz Mehrinisoni tug'ilgan kuni ekan. Shu qizini, o'g'lini to'yindan shunday o'tirgaymiz, Xudoyim. Bu qizlar ham, o'g'illar ham o'qishlarga giri, 100 yoshlarga giri, Mehriniso ham ukam bilan, Sardor ukam bilan dang qarishsin, 100 yoshlarga girsin. Shu kelinbiyim shularni baxtini, taxtini suyanib yursin. Hammangni joning sog' bo'lsin. Urushda yurganlar uchun ham. Hammangni tabriklayman. Yurib, men aytmadi deb turganlaringiz. Og'alar, opalar, gelinlar, ukalar, hammangni tabriklayman. Gelinni nomimdan. O'z nomimdan, oila nomimdan tabriklayman. Rahmat. Hammani nomidan gelinni tabriklaymiz. Men shu hozir qudachilik, minginchilik degan gapni bir o'rtaga qo'yib turib, yo'q, ketmang deyapti. Sabab chekadi. Umida, bir narsa hozir Umida. Avay, dunyo mana bu darajada ko'p turibdi bizani. Tabriklayman. Yaxshi yaxshi ko'raman. Qo'shnilarni chaqirdik, keldilar, ya kirib ketdilar. Bak qo'shnilar. Xudoga nigarib. O'zimni tug'ilgan bilan tabriklayman. Sardor qaynonamning ko'p yoshlari kirib bolamni rohatini ko'rib o'tiribdilar. Gelinglar, gelinglar ana. Anqaraga ey, Rahmat. Buyuk Xudo xohlasa Kamiljonlarni kallasinda yo mezani saqladi yo bir narsa. Ko'rib qo'ying, Kamiljonlar. Tabriklaymiz. Osonlikdan emas albatta, endi apulka bo'lib qolamiz. Anqara. Xonqalarga biz xonqada emasmizmi? Boshqa yermi ya bu? Opa singillar bormi? Qani eshitaveradi. Firuza gel. 100 yoshlarga girsin ilohim. Shu ikki bolasini ne arzulari bo'lsa, ro'yobga chiqsin. Sardor boyday qarishsin. Hamisha sizni yaxshi kunlarga kelali. Apalarni alayım, baladım yap. Mama Serdar Bekelan Koşakarı'yla ballarını her yüzlerini görüp toylarında çocuklarını söz dizlerinde oynatıp oturduğuyla Allah'ım ben. Hem akşam değil bak yaşalıyla ben baktım şurası oldu. Rahmat mana kecharatga. Sog' bo'lasiz. Ilohim shu farzandlaringizni yaxshi kunlarini ko'rib o'tirish nasib qilsin. Shu orqali bir hazilomon bo'lib o'tirasiz. Shu o'zim kelib o'tirayman yaxshi kunlaringizda. Yaxshi ko'ramiz sizni. Shu musofirda yurgan Sardorbek ukamizdan ishlarini omad tilab qolamiz. Birini amin bersin. Ishlari yarashaversin. Nevaralarni, evaralarni baxtini, taxtini suyanib o'tiring. Har doim shuning ko'zingizdan quvonch ko'z yoshi oqsin. Eng yomon kunlaringiz shunday bo'lsin bu xonadonlarimizda. Muzika bo'ladi yaxshi. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan, og'am bilan dang qarishsin, bolalaringiz baxtli, sog' salomat bo'lish. Opam xizmatini aytib harmon shu dang qarishib og'am bilan ko'p yashaysiz. Yüzlere götürün, yüzleşip gideyim. Sevinç gaplamang, Sevinch. Gitti. Ben ham mutlu Kısa, ömrün uzak oluyor Xudayım. Serdar bilan dang qarishib, bolalaringni baxti taxtına suyanib yurgiysan. 100 yoshlarida yuzlashib ketdi. Olsun mamsu, sen rahatingizni ko'rib 100 yoshlarga yurgiy, baxt taxtingizga suyanib. Hamisha sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat aka, sog' bo'lasiz. Men hammadan ketdim. Mehrisan, shu tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Shu ukam bilan qo'sha qarib, shu gannafomni xizmatimda charchamangizlar, Xudoyim. Hamma yaxshi kunlaringizda xizmat etdingiz bizlar. Diktorlarimiz ham ishlarini omad, Rahmat. Sog' bo'ling. rivojini bersin. Rahmat katta, sog' bo'lasiz. Endi men bir sertlik söylemedim. Şu orasında yürüyen kızım var. Kızım diyorum, gelinlerim var, artık gelinlerim. Artık ballarım var, Serdar balam var. Şuna namından, orasında yürüyen hemme karındaşlar namından şu mehrini sağ tebrikliyim. Birinciden babam namından, ailem namından, şu babama sağ aman. Yaxşı olup gitti Xudoyim, qismatib aytaver benim. Babam yaxşı oluyor. Rahmat aka, farishtalar omin deyamiz. Chaqqonlashib ketsin, yaxshi kunlarda kelib o'tiramiz.